Assalomu alaykum, Chorva savdo YouTube kanalining aziz obunachilari hamda bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Bugun hafta kuniga payshanba, 2025-yil 24 aprel. Biz Namangan viloyati Namangan tumanida Tepaqo'rg'on qishlog'ida, arzonchilar o'qimchilar qishlog'i Tepaqo'rg'ondamiz. Hurmatli obunachilar, bugungi xo'p video обзор imiz yo'lni bo'yidagi qo'ralarni imkon boricha bir donasini hurmatli obunachilarimizga qo'zi qo'chqor, barra qo'chqor hamda katta qo'chqor qidirib yurganlarga osonroq yo'lini и yo'lni bo'yidagi variantlarini ko'rsatib o'tamiz. Imkon boricha, hurmatli obunachilar, videoni bir ko'rib baho berib ko'ringlar. Hurmatli obunachilar, manzilimizga keladigan bo'lsak, manzilimiz bu tarafdan mana Andijon, Farg'ona, Baliqchi, Marg'ilon kelishda yo'lni bo'yida qo'ramiz. Bu tarafdan Namangan shahar saroyiga o'tib ketishda Tepa masjid degan joyimiz bor Tepaqo'rg'onda. O'sha yerdan shunday kiraverishda 1-2 kilometr yurib yurmasdan manzilimiz. Andijon, Farg'onadan keladiganlarga eng oson и eng arzonlari mana shu yerda bo'ladi, hurmatli obunachilar. Xo'p, kim bu yerda? Ozodbek, hammasi qo'chqor bular, uka. Bu yerda qo'chqorlarni, barra qo'chqorlarni zo'ridan, mana orqa boshlari kelishgan zo'rlaridan xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. И katta qo'chqor ham bor uyda. 4 million, 4,5 million, 5 millionliklar. 5 million, undan balanti ham bor. Hurmatli obunachilar, undan 5 milliondan balanti ham bor. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Qo'chqorlarni haqiqiy zo'rlarini, o'sha o'zingiz istagan nasldor go'sht yo'nalishi hammasini shu yerda Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan topasizlar. Kimga videomizni yoqqan bo'lsa, bittadan laykni bosib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Mana barra qo'chqorlar hammasi junni olib tayyor qilib qo'yilgan. Olib borib shunday xudo xohlasa yemga tashlab yuboraverasiz. Ozginadan yem yalatib tursangiz, kuziga hammasi qo'chqor bo'lib qoladi. Bu yerda son nechta? Soni 25 ta. 25 ta. Yana bor xudo xohlasa. Bor. Tagi serob, a? Serob. Tugamaydi. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomer necha? 94. 94lik. 507. 507. 23 23. 23 23. Ana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mabodonda shu Namangan viloyatidan, Namangan tumanidan, To'raqo'rg'on tumanidan yurgan bo'lsalaring, aloqaga chiqib kelaverasizlar xudo xohlasa. Tagi tugamaydi, tagi serob. Ammo haqiqiy udorlari. Bo'ybaslariga keladigan bo'lsak, hurmatli obunachi, bo'ybaslari 70. 70 ga xotirjam 70 chiqaveradi mana. Adashmasam Qashqadaryoni dumbali variantlar. Hurmatli obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Layk, подписка, поделиться qilish izlaringdan chiqmasin. Kanalimizda yangi bo'lsalaring obuna bo'lib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar.